Gentra bo'lsin, tayyor наворот li, даже лоб largacha тонировка si bilan uringan bo'lsin deydiganlar uchun 2023-yilda ishlab chiqarilgan, qora rangda, лобовой largacha, aytib o'tganimizdek, тонировка urilgan, американка olib turadi, to'liq наворот qilingan. Американка ni tushunmaydiganlar uchun bu to'liq original американка hisoblanadi. Под номер lar bor, lekin nomerda o'zi yo'q. Sababi shunaqangi оперативный qilib yasalgan mashina. Masofadan to'rtta yaxshi balon qo'yilgan, o'rta holatda, yangi emas, заводской diskasida turibdi. Шумка qilinmagan, без люк ekan. Yevro variantda bo'ladi. Тонировка ruxsatnomasi срок i o'tib ketgan. Endi o'zi uchun bitta ruxsatnoma olasiz. Тонировка sababi urilgan, 55 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Так, полик bor, чехол yo'q. Sababi mashinani o'zi аккуратный holatda turibdi. Yomon emas. Marhamat, orqasini ham olib berasiz. Sherali sat qilib qolgan, bozor shunaqa mashina ko'proq bugun nisbatan. Yaxshilab ahamiyat berasiz mashinaga. Yomon holatda emas, аккуратный turibdi. 55 ming kilometr masofa bu yomon emas. Sababi yili 23, 23 ham oxiri ekan. Optra фара lar taqilgan. Salgina parlanib qolibdi, metan bor ekan. Запаска si joyida turibdi, lekin tushgan. Aka, краска si mutlaqo toza dedik. Hech qanaqa aybi yo'q dedik. Toza, aka. Endi Краска. Kimdir olmoqchi bo'lsa agar, siz bilan keladi aka, shu narsalarga javob berasiz, to'g'rimi? Ha. Краска hamma narsasiga пробег i qaytarilmagan. Yo'q, o'zim. Aytib o'tdik, тонировка ruxsatnomasi yo'q, lekin narxiga keladigan bo'lsak aka, qancha qilamiz? Endi insof bilan точка sini sotiladigan qilaylik. 13 300 deyapmiz. Aha. Kelishtirib beramiz. Besh soling. Qarang, 13 dan qancha pastga qo'yamiz? 12 800. Bo'ladimi? Точка sini qo'yaylik. Ko'p ham yerga urmaylik, разница ko'p bo'lmasin. Bo'lsa aka, birdan 12 900. Oxiri Ha, bo'ldi. 12 900. 12 900 oxirgi narx bo'lyapti. Variantga chiqadimi? Qanaqa variant? 4000, 5000 berib qolganini bekitib kelsangiz bo'ladimi? Yo'q. Qanaqadir mashina bilan barter. Narxga ham faqat Yo'q, ha, barter bo'lsa gaplashamiz-ku. А так variant. Variantga emas, ha? Yo'q. Telefon raqami ayting. 98 3 8 3 8 62 62. 62 62. Telefon qilib baraka qilasizlar. Aka, hujjatini muammo bo'lmaydi. Генеральный ham chiqaveradimi? Yo'q, birdan оформление. Birdan оформление. Tushunarli. Tinchgina. Tinchgina оформление, лайк, подписка sidan chiqmasin. Telegram, Instagramga obuna bo'lishdan esdan chiqmasin. Aka, sizga ham rahmat, barakasini bersin. Mayli.